Assalomu alaykum, limon rasetti ommaviy kanal a'zolari, barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz videomiz boshladik. Ko'pchilik video chiqarganimizga kechagi savollarga javob bo'lmadiki deb kommentariya qoldiribdilar. Xo'p. Kechagi savollarni boshidagi ham javob berib o'tdik, prosta e'tibor qilmagansizlar menimcha. Oziqala deganda kalsiy, kaliy, fosfor, karbamid machvina, MPK, nitrofos, sulfat amoniy, medni ko'paros, oltin gugurtni aytib o'tdik, dozalarini ham. Yana qaytarib o'tamiz hay mayli. 200 gram amfos, 50 gram kaliy, 300 gram medni ko'paros, 300 gram oltin gugurt. 20 gram MPK 3'te 20, 20 gram sulfat amoniya, 20 gram karbamid machvina, 20 gram pors ve 5 gram temir moddası ve 5 kilogramdan 10 kilogram geçe bo'lgan biogomis beriladi. Yana keyin savollar bo'lgan ekan. Teplitsani bekitsak bo'ladimi? Teplitsani bekitamiz u akalar, aziz obunachilar. Sababini tushuntirib o'tamiz. Sababi tashqarida o'zi harorat plus 5 dan tushyapti. Teplitsani mana yopadigan bo'lsak, yopiq mana. Yopadigan bo'lsak teplitsani ichida minimalni 5 bo'ladi. Vakuum tortmasangizlar. Men hozir vakuum tortishni boshladim. E'tibor qilsangizlar, mana bu tomonda hozir vakuum mana qilingan. Bu tomonda hozir vakuum qilingan. Bu tomonda vakuum yo'q. Hozir vakuumni ham sizlarga tushuntirib o'taman, ko'rsataman vakuumni ham qanaqa bo'lishini. E'tibor qilamiz yuqori qismini, mana. Mana limondan 1 metr balandlikda mana birinchi qavati bo'lyapti, ikkinchi qavati mana ko'ryapsizlar, sim tortilgan oltilik. Mana shu yerda ikkinchi qavati bo'ladi, uchinchi qavati mana hosilxona ko'rayotgan bo'lsangiz, mana o'tgan hosilxona, mana. Mana shu narsa hosilxona. Shundan bo'ladi, uch qavat bo'ladi aziz obunachilar. Tashqi qismidan ham mana salafan tortiladi. Mana shu qismi bilan ketadi mana ko'rayotgan bo'lsangizlar. Shu yoqqa qarab mana bu qismi bilan mana bu qismidan mana birinchi qavati o'tadi. Ikkinchi qavati mana buni qismidan o'tadi. Uchinchi qavati mana bu qismidan o'tadi. Ya'ni mana bu oltilik simdan o'tadi. Uch qavat. Orasi aziz obunachilar 40 santimetr tashkil qiladi. 20 santimetrdan. Ya'ni termostat degan narsa bor. Tashqaridan keladigan sovuqlikni masalan minus 5 deb oladigan bo'lsak, ichkariga limonariya ichiga kirgancha birinchi qavatda masalan 40 santimetrdan plus minus 4 bo'lib o'tadi. Ikkinchisidan minus 2 bo'lib o'tadi. Uchinchisida уже 0 bo'lgan bo'ladi va ichkariga kirganda plus 5 bilan kiradi. Ya'ni tashqaridagi minus 5 ichkariga plus 5 bilan kiradi. Ya'ni ichkarida qana qadar pechka yoki isitish tizimi bo'lsa plus 5 bilan kiradi. Agar hech qanaqa isitish tizimi bo'lmasa, teplitsani ichida plus 1 bilan kiradi aziz obunachilar. Termostatni foydasi shu. Hozirgi paytda nima ishlar qilishimiz kerak degan savollaringiz bor. Bu narsa haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Mana misol uchun ko'pchilikda savol bo'ldi. Dimovoy chashka bu. Dimovoy chashkani bersak bo'ladimi degan savol bor ekan. Kommentariyalarga javob beramiz. Dimovoy chashkani teplitsani mana bunday holatda yopilgandan keyin dimovoy chashkani berib bo'lmaydi, sababi mana bu hosillari, mana hosillari ko'ryapsizlar. Zararlanadi, ya'ni zararlanadi, sotishga yaroqsiz bo'lib qoladi. Iste'molga zararsiz bo'lmaydi, bozorda narx tushadi, ya'ni sifatsiz bo'ladi. Bar qismida ham muammolar paydo bo'ladi, sababi
mana bargidan ko'ryapsizlar, nafas oladı. Ana shu qismida nafas oladı. Limonda qancha barg kamaysa, shuncha kasalliklar kelib chiqadi azobunachilar. Masala shundaki, kechagi videoni oxirigacha yetkazmadingiz degan masala shundaki, ko'pchiligidan shikoyat bo'lyapti, videoni megabayt ko'payib ketyapti degan narsa bo'lyapti. İloji borçası 10 minutdan oshirmaslikka harakat qilyapman. Keyingi savollar bo'ladigan bo'lsa, keyingi video, keyingi lavhada javob berishga harakat qilyapman. E'tibor bersangizlar, o'zi 90% limon sarg'ayishni boshlagani bizda. Bu sun'iy intellekt emas, haqiqiy. Nasıl bo'lsa, noyabr oyida 100% sarg'ayadi, olov rang kiradi. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, u pashta olov rangga kirgan, mana. Nasıl bo'lsa, to'liq pishgan paytida qip-qizil olov rang kiradi. Keyin yana savol, Mayer bilan Toshkent navini farqini tushuntiring deyishgan. Mayer bilan Toshkent navini solishtirishdan menimcha foyda yo'q. Misol uchun kimdir eksa bu narsani farqini tushunadi. 1000 marta gapirgandan 1 marta ko'rgan ma'qul deydi-yu. O'shani ekib ko'rsangiz, natijasini bilasiz. Misol uchun hozir Mayer yoki Toshkent navini maqtaydigan bo'lsam, azobunachilar. Misol uchun Toshkent navini kashf qilgan odamga bu narsa yo'qmasligi mumkin. Mana misol uchun Toshkent navida yuqorisigacha mana hosil bor, mana ko'ryapsizlar. Pastki qismdan mana stvol tizimidan ko'tarilib boramiz mana. Bitta limonda mana. Mana ko'tarilib boramiz yuqori qismgacha mana. Mana. Bitta limon ana stvolidan stvol qismi ko'rinayotgan bo'lsa, stvol qismi. Shunda mana bu tomon faqat bir tomonni ko'rsatadi degan savollar yoki vajlar bo'lishi mumkin. Mana ichki qismida ham yuqorida mana hosil bor. Mana boshqa tomondan ham ko'rsatadigan bo'lsak, mana yuqori qism. Ko'pchilik mana bu gullaganini nima qilsak bo'ladi deydi. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana ochilgan. Yangi yilgacha yoki yanvargacha no'xat shaklida agar katta qilib bo'lsa, shu bilan qoladi aziz obunachilar. Agar no'xat shaklida katta qilolmasa, demak, to'kilib ketadi aziz obunachilar. Shuning uchun bu narsani o'ylab o'tirmaymiz. Mana no'xat deganimda mana mana bu holatda kelsa agar u saqlay qoladi. Agar bundan ham kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa, bu saqlay olmaydi aziz obunachilar. Mana shu Toshkent navi bilan Mayer navini ko'pchilik solishtirgani uchun video qilishga qaror qilib mana ko'rsatib o'tyapmiz. Hosil yomon emas, hajmida farq qilishi mumkin va ozgina kilosida farq qilishi mumkin. Bar qismlari ona katta-katta yirik-yirik bo'ladi. Tanasi yo'g'on bo'ladi. Ham gullab, ham hosil ham beradi. Misol uchun bu Mayerda ham bor deysiz mumkin yoki Toshkent navida ham bor deysiz mumkin. Mana shu qismda mana gullab turibdi. Bu yoqdan hosil berib turibdi ana. Ya'ni ko'pchilikda aytadi, yuqori qismda hosil bermaydi. Masalan, eng yuqorida mana ko'rinayotgan bo'lsa, mana gullab turibdi ana. Eng yuqori qism mana. Bundan keyin uje plyonka mana. Ya'ni menda 2 metr, 2,5 metr balandlikda mana zo'ra qo'lim yetyapti-da. Mana shu qismda ham mana gullab ochilgan mana. Azobunachilar. Ko'rinayotgan bo'lsa mana. Mana gul. Yuqoridan olib tushdim. Novdani mana. Yuqori qismida. Bu narsa naviga qaramaydi asosan. Bu limonni
Abreskası. Abreska to'g'ri bo'lsa, misol uchun abreska. Mana qarasangiz, bu tomonga ketgan mana ham gullayapti. Ya'ni bu ona novda ham o'rtuv suvda mana. Bu tomondan mana e'tibor qilib kelsangizlar, mana o'rtuv suv bo'lgan. Keyinchalik mana ona novdalarga aylanib ketgan. Bitta ona novda, ikkita ona novda, uchta ona novda va to'rtta ona novda va 5-chi ona novda. Bu ko'p yillik, 3 yillik ona novdalar hisoblanadi. Mana keyingi qatorga o'tadigan bo'lsak, hozir shu yerda novda turlarini ham tushuntirib o'taman aziz obunachilar. Qarang. Pastki qismdan erkak bo'lgan mana. Shu qism erkak mana. E'tibor qilsangizlar, mana bu qismga kelib, mana bo'g'ini ajratib, o'rtuv suv. Ya'ni abreska natijasida mana shu qism abreska bo'lib, mana yuqori qismida o'sha ona novdalarni tashkil qilgan mana. Mana shu ona novdalar mana gullayapti o'sha mana. Va yuqori qismda ham mana gullashni boshlagan mana ona novda hujum shakllangan. Mana ona novdalar. Mana bu qismda mana o'rtuv suv mana. Mana bu yerda bitta bo'g'ini ajratgan. Mana bu yerga kelib bitta bo'g'ini ajratgan, mana bu yerga yana bitta kelib bo'g'ini ajratgan va mana bu yerda yakunda hosil qilgan mana. Va mana bu oxirida mana gullayapti. Aziz obunachilar. Novda turlari. Misol uchun masalaga tushuntiradigan bo'lsam, erkakda limonda erkak novda bo'lishi kerakmi degan savol bor. Mana. Misol uchun mana e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, sof erkak yana. Erkak. Erkakda mana abreska natijasida o'rtuv suv tashkil qilganmiz mana. Va yakunda hosil ko'ryapsizlar mana. Yakunda hosil. Va mana bu tomonga mana o'rtuv suv novda mana ketgan. Mana uje hosil berishni boshlaydi. Nasib bo'lsa inshaalloh. Mana o'rtuv suv novdan tashkil qilgan. Mana bu qismda mana e'tibor qilsangizlar, mana shu erkak novda mana. Erkak novda. Yakunda mana hosilni ko'ryapsizlar mana. Yakun. Mana erkak novdadan chiqqan mana. Mana. Nargisi ham mana bu ham erkak novda mana. Erkak novdadan o'sha o'rtuv suvlar shakllanib mana hosilni ko'ryapmiz. Bu yerda hozir 3ta novda birlashtirib qo'yilgan. Mana o'rtuv suv, mana erkak va erkak va o'rtuv suv 3ta novda bir joyda. Mana shundan chiqqan, mana e'tibor qilamiz. Shundan chiqqan mana novda. Va shundan mana shundan hosil ko'ryapsizlar. Ya'ni erkak novda ham hosil beradi. Mana shuni o'zidan mana chiqqan, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu ketgan, mana novda bo'lib borgan. Va yakunda mana gulini ko'ryapsizlar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, foydali bo'lsa, podpisatsiya bo'lamiz. Bizga like, boshqa narsa qiziqmas. Podpisatsiya bo'lganimiz sababi videomiz keng tarqalib, obunachilarimiz, vatandoshlarimizga foydasi tegsa, bundan biz xursandmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Limonara Sitte Somayi kanali doim-doim xizmatingizda. E'tiboringiz uchun rahmat.